Xo'p, assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 4-iyun, haftaning chorshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab 4 da boshlanyapti bozor. Kunduzi 10 da tugaydi. Shu 10 da sotuvchilar yig'ishtirishni boshlaydi. 12 da bozor tugaydi. Vaqtliroq kelaverasizlar. Kunduz ertalab bo'lyapti bozor. Xo'p, tapochkalar 10 mingdan 30 ming so'mgacha ekan, a? Shundaymi? Bu oyoq narigi krossovkalaringiz nechi pul? 30 mingdan 50 minggacha. 30 ming so'mdan 50 ming, 60 ming so'mligi ham bor edi ichida. Hali o'g'lingizni nomeri nechi? Qani hali ochkilar aka bu yerda? Hozir keladi. Xo'p, ayting nomerini. 91lik 155 055 98 98 79 a? Yaxshi. Telefon qilaverasizlar.